Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Lida, puling qancha bo'ldi? Bir siqim. Lida qo'lidagi pullarni Suyunboyga ko'rsatdi. O'zingni kichik, meniki 2 siqim. Unda yetadi. Yur qochdik. Baxtga qarshi yertola og'zidan sal nariroqda mehmon aylanib yurgan ekan. Ularning jon holatda qochayotganlarini ko'rib orqalaridan chopdi. Sen nargi tomonga qoch, baqirdi Lida. Men o'ng tarafga qochaman. Xo'v, anovi daraxtzorlar orqasida uchrashamiz. Suyunboy bu gapni eshitishi bilan chapga qarab burildi. Mehmon esa qay tomonga chopishini bilmay 1-2 soniya hayron bo'lib turdi-da, tavakkal Lidaning ketidan tushdi. Suyunboyni ko'zdan yo'qotishdi. U chopa-chopa shaharning qaysidir chetiga borib qoldi. Katta yo'l, o'tkinchi mashinalar, qayerlargadir shoshayotgan odamlarning son-sanog'i yo'q. U so'nggi bor orqasiga ehtiyotkorlik bilan qarab olgach, yo'l chetidagi beton to'siqlardan biriga o'tirdi. Charchagandi. Ustiga ustak qorni ochdi, ammo ko'ngli to'q. Cho'ntagida bir dasta puli bor. Faqat bu yog'iga qayerga borishni bilmaydi xolos. Bozorga borib qolsam zo'r bo'lardi, o'yladi Suyunboy. Qornimni to'yg'azardim. Yo'q, yaxshisi ketaveraman. Bozor yo'limdan chiqmaguncha yuraveraman. Suyunboy sekin o'rnidan turib yo'lga tushdi. Chamasi 50 qadamcha ham yurgan ediki, uzoqdan xuddi Lidaga o'xshagan qiz ketayotgandek tuyuldi. Ha, aniq ko'rdi. O'sha yashil ko'ylagi, malla soch, Suyunboyning yuragi hovliqdi. Qadamini tezlatib, qizga yetib olishga oshiqdi. Biroq qiz undan-da tezroq ketib borar. Bu turishda yetib olishning sira iloji yo'q edi. Lida, birdan baqirgancha yugura ketdi Suyunboy. Lida, to'xta, to'xtasang-chi. Bu men, Suyunman. Aksiga olib, qiz qayrilib ham qaramasdi. Mendan xafa bo'libdi. O'ziga o'zi so'zlanib qo'ydi Suyunboy, yugurishda davom etarkan. Bir o'zim qochib ketganim uchun xafa bo'libdi. Nihoyat u qizga yetib oldi. Lida, deya qizning yelkasidan tutib to'xtatdi Suyunboy. To'xtasang-chi, tanimadingmi meni? Qiz seskanib orqasiga yugurildi. Senga nima kerak? Afsuski, adashgan ekan. Bu Lida emasdi. Suyunboy nima qilishni bilmay bir muddat kalovlanib qoldi. Kechirasan, men opamni qidirayotgandim, deya oldi zo'rg'a bo'shashib. Opangning ismi Lidamidi? So'radi qiz qiziqsinib. Ha, sen o'zbeksan shekilli. Nima qipti? U mening opam edi. Shunaqa degin, qayerga ketyapsan? Bozor qidirib yuribman. Bozor? Nima qilasan bozorni? Qornim och, biror yegulik sotib olmoqchiman. Iye, puling bormi o'zi? Albatta, Suyunboy cho'ntagidagi bir dasta pulni chiqarib, qizga ko'z-ko'z qildi. Mana, pulim ko'p mening. Oho, rostdan ham puling ko'p ekan. Yur, seni bir joyga olib kiraman. O'sha yerda hamma narsa bor. Bemalol qorningni to'yg'azaverasan. Ovqat sotishadimi u yerda? Suyunboy lablarini yalagan ko'yi qizga yanada qattiqroq tikilib so'radi. Hamma narsa sotishadi. Yur, tezroq kiraylik. Bo'pti, ketdik. 9 qavatli uylardan birining podyeziga kirishgach, qiz lift tugmachasini bosib Suyunboyga kulimsirab qo'ydi. To'g'risi, kichkina bo'lsang ham ja quv bolaga o'xshaysan, dedi u. Hozir biz kiradigan uydachi zo'r qizlar bor. Qizlar bilan gaplashishni yoqtirasanmi? Bilmasam, yelka qisdi Suyunboy. Men hali kichkinaman, unaqangi narsalarni tushunmayman. Oyimiz senga o'zlari tushuntirib qo'yadilar. Oyimiz, oying bormi? Hada, u kishi hammamizning oyimiz, tushundingmi? Lift 9-chi qavatga kelib to'xtab, eshigi ochilgach, qiz Suyunboyning qo'lidan tutib ro'paradagi kvartiraga olib kirdi. Ichkarida haqiqatdan 5-6 chog'li yarim yalang'och qizlar o'tirishardi. Yo'lakda paydo bo'lgan Suyunboyni ko'rib kulib yuborishdi. Nastya, kimni yetaklab kelding? So'radi qizlardan biri kulgidan o'zini to'xtata olmay. Qaysimizga qo'shib bermoqchisan buni? Ovozlaringni o'chirlaring. Oshxona tarafdan chiqib kelgan xom semiz, sochlari erkakcha kaltalangan 40 yoshlardagi ayol qizlarga o'shqirdi. Namuncha xoxolaysanlar. Ayol Suyunboyni yetaklab kelgan Nastyaga yuzlandi. Nega yetaklab kelding buni? Nastya ayolga yaqin keldi-da, qulog'iga nimalardir deb pichirladi. Ha, shunday demaysanmi? Bo'pti. Oshxonaga olib kirib qornini to'yg'az. Keyin gaplashamiz. Suyunboy bu yerning qanday joy ekanini, uni nima maqsadda olib kelganlarini anglab yetmadi.
uni hozircha oshxonadagi ovqatgina qiziqtirardi. Xo'rlik, tuhmat, qolaversa turmadagi qiynoqlardan bir oy ichida Suvonqulning eti suyagiga yopishdi. Darmoni ham qolmadi. Tuyqus o'rnidan tursa boshi aylanadi. Kunlar esa quyundek tez o'tib borar. U katalakdek kamera darchasidan qarab 5 yillik muddat tugashini kutish bilan andarmon edi. Ammo bunga hali qancha bor? Toqati, irodasi yetarmikin? Kechadan beri beli simillab og'riydigan bo'ldi. Bu nimaning asorati? Albatta, zax beton odamni belidan, oyog'idan ayirmay qo'ymaydi. Ish qilib yotib qolmasin, birovning qo'liga qaragulik qilmasin xudo. Ana shunday kunlarning birida uning yoniga o'zidan 3-4 yosh katta, ozg'in, burni xuddi cho'michga o'xshab ketadigan bir erkakni olib kirishdi. Bu odam Suvonqulga shu qadar tanish ko'rinardiki, salom alikdan so'ng ancha payt sukut saqlab, qayerda ko'rganini eslashga urinib ko'rdi. Biroq sira-sira xotiralari jonlana qolmasdi. Ismi ham tanish, Qurbonali. Qayerda ko'rgan ha bu odamni? Men sizni kirganimdanoq tanidim. Birinchi bo'lib so'z qotdi Qurbonali. Lekin siz negadir tanimayapsiz ha? Ha aka, boyadan beri o'ylayman. Negadir yuzingiz tanishday. Kalla qurg'ur hech ishlamayapti-da. Ha, mayli, o'zim eslatib qo'yaman unda. Kuldi Qurbonali aka. Men Quyon qishloqdan bo'laman. Iye, Suvonqul dast o'rnidan turib kameradoshining tepasiga keldi. O'zimizning Quyon qishloqdanmi? Hada, xuddi o'sha Quyon qishloqdan. Endi eslab ko'ring. Bundan 10 yillar oldin siz boshqalar qatori bizning kolxozga borgansiz, paxta terishga. Men ham o'shanda traktorchi edim brigadada. Madamin brigadning dalasida hashardan keyin rosa ichgandik. Esingizda yo'qmi? Bo'ldi. Oq tortib yubordi Suvonqul. Brigadingiz shoir tabiatroq yigit edi. Mast bo'lib qolib turib ketgunimizgacha ham og'zi tinmay she'r o'qigandi. Ana, endi o'zingizga keldingiz, uka. Qurbonali birdan jiddiy tortib, Suvonqul akaning ko'zlariga boqdi. Bu xudo qarg'agan yerlarda qaysi shamollar uchirib keldi o'zi? Suvonqul qaytadan o'rniga cho'kib boshini egdi. Tuhmat shamoli aka, tuhmat shamoli peshonamizda bor ekan. Nima qilaylik? Kim? Kim tuhmat qildi? Suvchilik qilib kun ko'rardingiz adashmasam. Keliningiz olamdan o'tib, yolg'iz qolganimdan keyin bir ikki tanishlar ikki qishloq naridan bittasini topishgandi. Ichkiyo bo'lib kirdim uyiga. Xullas, 5 yashar o'g'limni sig'dirmadi. U hozir qayerda, nima qilib yuribdi, bilmayman. O'rtada janjal chiqaverganidan keyin taloq qilgandim u ayolni. Yaramas, kimlar bilandir gapni bitta qilib qamatvordi. Suyaklarini sindirvorganmishman uraverib. Ha, ayol makri yomon bo'ladi uka, dedi Qurbonali aka. To'xtang, o'g'lingiz qanaqaydi o'zi? Oqsariqdan kelgan, jingalak soch emasmi? Ha, siz uni ko'rganmisiz? Qurbonali aka bir muddat bosh qashib turgach javob qildi. Ha, ko'rdim. Keyingi yillarda matlubot jamiyatining traktorini haydab yurgandim. Xuddi o'shaning orqasidan qamaldim. Bir kuni desangiz, traktorim bir pritsep un bilan zovurga ag'darilib ketdi. Kechasi edi. 2 kun uxlamagandim. Ko'z qurg'ur ilinibdi. O'sha unlarni bo'ynimga qo'yishdi. To'lashga pul yo'q edi. 2 yilga kesishdi. Mayli, buni qo'yib turaylik-u. Bir kuni shaharga qand ortib kelishga borgandim. 2-3 soat aylanib keling. O'zimiz ortib tayyorlab qo'yamiz deyshti. Shaharga chiqib ketdim. Bir mahal deng, yer osti yo'lidan o'tib ketayotsam, 5-6 yoshlar orasidagi bir bola tilanchilik qilib o'tiribdi. Bir past tikilib qoldim. Ko'zimga tanishday ko'rinaverdi, lekin anglay olmadim.